Sizlarni maktabda olgan bilimlarni yozgi ta'tilda qanchalik esda qolganini sinash uchun shu o'yinni tashkil qildim. Ko'chada kun issiq, ko'chada o'ynagandan hozir baribir foyda yo'q. Oldinglardagi xatlarda esa savollar berkitilgan. Qalamni aylantirib, qaysi ko'rsatkichda to'xtasa, o'sha savolni ichini ochib o'qib beraman. Marhamat, aylantiring. Xorazm viloyati. Diqqat savol. Xorazm viloyatidan jo'natishibdi. O'zi bitta, ko'zi mingta. O'ylash uchun 1 daqiqa vaqt ketdi. Nimaga? Chapalakmi? O'rgimchak. O'rgimchak. O'yin sardori Imona, ishtirokchilardan kim javob beradi? Mubina ham javob beradi. Menimcha, hurmatli boshlovchi, topishmoqni javobi o'rgimchak. O'zi bitta, ko'zi mingta, sizlar o'ylashingizcha o'rgimchak, shunaqami? Ha. Afsuski, javobingiz noto'g'ri. Topishmoqni javobi angishona edi. Angishona? Hisob 0-1. Xafa bo'lishga hojat yo'q. Yana oldimizda shuncha savollar bor. Qani marhamat, aylantiramiz. Samarqand viloyati
Bastagon tumani. Qora xotin otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. O'ylash uchun bir daqiqa vaqt ketdi. Nima o'ylaymiz? Ochmasmi? Nima vaqt ketyapti? Nima ekan topinglar? O'g'ri. Yo'q, o'g'ri emas. Lo'li. O'g'ri. Bittasini topish kerak. Bu savolga kim javob beradi? Sen o'zing berur. Lo'li, o'g'ri. Ha, o'g'ri javob berib qo'y. O'g'ri. Hurmatli boshlovchi, bu savolga o'zim javob beraman. Xo'sh. Qora xotin otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Demak, javobingiz nima? O'g'ri. Hurmatli boshlovchi, bu savolning javobi o'g'ri. Yana bir adashdingizlar. Qora xotin otdan tushdi, bolalari yugurib keldi. Ya'ni bu o'choqdan tushgan qozon qora xotin, bolalari kosa, tovoq, pela, qoshiqlar edi. Bilib olinglar. Opa, bizda bunaqa variant yo'q edi-ku. Nima bunaqa deysiz? O'g'ri deb o'ylaganda men qattiq bo'lar. Mayli, kayfiyatni cho'ktirmaymiz. Hali oldinda shuncha savollar bor. Balkim topamiz. Toshkent shahar orqa ko'cha 7. Toshkent shahar orqa ko'cha, ya'ni ko'cha bolalaridan kelgan savol, diqqat bilan eshitinglar, juda ham oson savol. Qo'lsiz, oyoqsiz eshik ochar. O'ylash uchun bir daqiqa. Javob beraymi? Unda Muslima opa siz javob berasiz. Hurmatli boshlovchi, bu savolga Muslima opa ham javob beradi. Marhamat Muslima, eshitamiz. Hurmatli boshlovchi, bu savolning javobi shamol. Barakalla, sizlarni tabriklayman. To'g'ri javobingiz uchun. Hisob 1-2. Marhamat, ko'rsatkichni aylantiring, keyingi savolga o'tamiz. Diqqat, savol. Sandiqchani ichida nima bor? O'ylash uchun bir daqiqa ketdik. Pulmi ekan? Nima bor ekan? Iya, savol aytmadi-ku. Hurmatli boshlovchi, bu savolni aytmadingiz-ku. Barakalla bilimdonlar, e'tiboringizga 5 baho. Sandiqchani ichidagi savolni o'qib o'taman. Yer tagida yetilar, ko'p vitaminlarga to'lar. Shirasi bor, lektuksiz, palov pishmas, usiz. Marhamat, o'ylash uchun 1 daqiqa. Pishmasdan, o'tiring, pishmas, o'tiring. Sabzim. Piyozim bo'lsin, piyozim, go'sht, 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 go'sht.
Sabzi. Guruch, guruch. Sabzi guruch bo'lmaydi. Sabzi. Sabzisiz osh bo'lmaydi. Piyozsiz ham bo'lmaydi. Piyoz ham salat oshga. Yo'q. Sabzi. Balki sabzi bo'lmasa kerak. Balki sabzi. Oshga o'ylaylik. Voy, sabzimikan. Sabzi. Balki hamma javob berdi-yu endi. Ya, sabzi. Sabzi. Ha, sen bil bu cevabı. Vaqt tugadi. Hurmatli bilimdonlar, xo'sh, bu savolning javobini, ya'ni sandiqchaning ichida nima borligini kim aytadi? Yasina. Hurmatli boshlovchi, bu savolga javobni Yasina beradi. Marhamat, Yasina. Savolning javobi nima ekan? Hurmatli boshlovchi, bu savolning javobi sabzi. Barakalla. Sandiqchani ochib ko'rishingiz mumkin. Javoblarni ko'rasizlar. Yes, sabzi. Sandiqcha. Toshkent viloyati Yangilik tumani 6 Yangiyo'l tumani. Diqqat bilan eshitamiz savolni. Yangiyo'l ekan. Teg desam tegmaydi. Tegmi desam tegadi. Vaqt ketdi. O'ylash uchun 1 daqiqa. Yasina, kim yetmayapti-ku? Yasina. Yo'q, odam emas. Nima ekan? Mushi. Nima? Mushi. Mushmas. Voy, quyon. Yo'q, yo'q, yo'q. Quyon desa. Balkim u bizning tanamizdandir. Hurmatli boshlovchi, savolni qaytadan aytvoring. Xo'p. Teg desam tegmaydi, tegma desam tegadi. Teg. Lab, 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 lab. Hurmatli bilimdonlar, xo'sh, Imona, kim javob beradi savolimizga javobni? Hurmatli boshlovchi, bu savolga Mubina opam javob beradi. Hurmatli boshlovchi, bu savolning javobi lab. Barakalla, sizlarni tabriklasa bo'ladi, 3-2. Qasida o'qing. Oldinda bilimdon qizlar, barakalla. Maktabda olgan bilimingizlar shu yerda sizlarga ancha yordam beryapti. Marhamat, aylantiramiz. Uch. Xo'sh, bilimdonlar nechinchi savol tushdi? Jizzax viloyati Zomin tumani. 3. 3. Uchinchi savolni o'qiyman. Jizzax viloyati Zomin tumanidan sizlarga o'xshagan bilimdonlar sizlarga savol yo'llabdi. Kalta bobom ichkarida, soqollari tashqarida. Nima? O'ylash uchun 1 daqiqa. Nima? Bosh harfini aytvoring o'sha. To'g'ri javob va bosh harf. Bosh harfini. Savolni bosh javobdi. Javob va bosh harfini aytvoring. Javobni bosh harfini aytmayman-ku, lekin sizlarni oranglarda bir opang javobga yaqinroq yondoshdi, ya'ni Muslima sal yaqinroq keldi. Shuni atrofidan o'ylasa bo'ladi. Sabzi, sabzini aytib-ku hozir. Yo'q, chismok, chismok. Chismok. Chismokning tepasida turadi. Piyoz. Chismok. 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 30 soniya vaqtingiz qoldi. Tez-tez o'ylaymiz. Chismok. Aytdim, piyoz. Chismok, chismok. To'g'ri, chismok. Chismok chunki yer tagida bo'ladi o'zi. Lekin anovini bosh chiqib turadi, bosh bundoq chiqib turadi. Vaqt tugadi. Hurmatli boshlovchi, bu savolga Zaynab begim opam javob beradi. Hurmatli boshlovchi, bu savolning javobi kitob. Sizlarni tabriklayman. Javoblaringiz to'g'ri. Barakalla bilimdon qizlar, sizlarni bilimingizlar g'oliblikka olib keldi. Lekin qaysidir savollarga noto'g'ri javob berdinglar. Bu esa sizlarni ozgina bilimingizlar yetishmasligi sababli yuzaga keldi. Shuning uchun yozgi ta'tilda bo'lsanglar ham
kitob daftarlarini olib, uyga vazifalarni qaytarib turishni esdan chiqarmanglar. Tushunarlimi? Xo'p, bo'ladi, hurmatli boshlovchi. Endi hamma kitob daftarini olib kelsin-da, darslarimizni qaytarib olamiz. Yo'q, boyagi o'yinda ko'rding-ku, bilimiz sal kamroq bo'lib qolishi uchun dars qilishimiz kerak. Xo'p.